Три стакана вам понадобится. Рецепт блинов 3 стакана. Мы их называем три стакана. O'sha mashhur internetni portlatgan 3 stakan блинчик. Hamma ko'rganu, lekin tayyorlab ko'rmagan. Bu aniq. Shu paytgacha men ham bir marta ham tayyorlab ko'rmagan ekanman. Men ham tayyorlab ko'rishga qaror qildim. O'xshadimi, yo'qmi, kommentariyada yozasiz. Stakan hammani ham uyda topilavermaydi deb kosada tayyorladim. Bunga nima deysiz? 2 dona tuxum, yarim choy qoshiq tuz, 1,5 osh qoshiq shakar. 3 ta bir xil kosada 1 kosa sut, 1 kosa suv, 1 kosa высший сорт un, yarim choy qoshiq ichimlik sodasi. Yaxshilab aralashtirib, yarim cho'mich yog'i solib, yaxshilab aralashtiramiz va xona haroratiga 10 daqiqaga qoldiramiz. Xamiriga yarim cho'mich yog' solganinglar uchun tovani yog'lamasdan pishirsanglar ham bo'ladi. Birinchi yog'lab olsanglar, qolganiga ham yetadi. Блинчик lar yuqagina serteshik chiqishini sirini bilasizmi? Bu sirri ham tezda aytib ketaman. Tovamizni yaxshilab qizigan bo'lishi kerak. Xamiringlar 10 daqiqa xona haroratida yaxshilab tingan bo'lishi kerak. Блинчик